Do'stlar yaxshimi? Bugun samsi tayyorlash usulini olib keldim. Asosiy materiallar bug'doy uni xamiri yo'g'irmiz, 400 gram bug'doy uni, yemaklik may 10 gram, 4 gram tuz, bir tal tuxum chekib olamiz. Muvofiq miqdorda suv quyib xamirni yo'g'irib olsak bo'ldi. Yo'g'irib bo'lgandan keyin dasturxon ustini bo'sh xamir bilan o'rab 5 minut atrofida xamirni tindirib olamiz. Qo'shimcha materiallardan 500 gram qo'y go'shtini ushshaq to'g'raymiz. Yarim bosh piyozni chanab qiymaning ustiga solsak bo'ldi. 5 gram tuz, 5 gram zira, 3 gram oqmish qaramiz silib, muvofiq miqdorda suv quyib qiymani ilishtirib olsak bo'ldi. Xamirning cho'ng kichikligini o'zimizning ehtiyojiga qarab uzib chilat ochimiz, shiyponga o'xshash chiroyli tugib olamiz. Tunuga yoqib pishirib olsak bo'ldi. Samsa 15 minut atrofida pishib bo'ldi. Uyda tunu yo'qlar, qo'shangda pishirib yesanglar bo'ldi. Buni olgan bo'lsangiz 6 raqamini haqsiz yuribingizda bosib qo'ying. Ko'pchilik rahmat.